2,5 million so'm bo'pti shunimiz. Novvosimiz. Hurmatli obunachilar, mana Quva bozoriga kelganmiz. Bitta layk bosib turasizlar. 11 million so'mga baraka bo'lib tushamiz. Ikkalasi ham so'loq. Quva bozorida. Ana ikkalasi 9,5 million so'mga baraka bo'libdi. Qo'chqoramiz. Quva bozorida. 4 million 800 mingga baraka bo'libdi. Bittasi so'loq, bittasi qo'chqor. 20 million so'm mana buqamiz. 7 million 800 mingga baraka mana qo'chqoramiz. Mana 8 million 100ga baraka bo'libdi qo'chqorimiz Quva bozorida. 13 million so'mga baraka xo'jayimiz. Buqachamiz. 5 million 200 mingga baraka bo'libdi mana qo'chqorimiz. 13 million so'mga baraka bo'libdi mashinamiz. Xunajin, gunajinimiz. 26ga baraka bo'libdi mana 2 million 600 mingga qo'chqorimiz. Yoshgina ko'chat. 10 million 500 mingga baraka bo'libdi mana. Yosh xunajinimiz. Xunajin 10,5. 5 million 700 mingga baraka bo'libdi mana qo'chqorimiz. Odam sonam bozorda Quva bozorida. Mol olib. 5 million 700 ming. 8 million so'mga baraka bo'libdi qo'chqorimiz. Quva bozorida. 6 million 200 ming 600 6 million 250 mingga baraka bo'libdi mana qo'chqorimiz. 62,5 deyapti akalarimiz. Quva bozorida. 13,5ga baraka bo'libdi xunajinimiz Quva bozorida. 13 million 500 ming so'm. 6 million so'mga baraka bo'libdi qo'chqorimiz. 6 million 500 mingga baraka bo'libdi bunisi. Najinimiz 6,5ga baraka bo'libdi. Nechi bo'ldi aka? Novvoscha. Xunajin, gunajin. 17,5ga baraka bo'libdi mana xunajinimiz. Qorrola.